turadi yuradi, bitta joyda turadi, g'amni yana his qiladi, yana g'am qiynavoradi, yana joyiga keladi, o'tiradi yo turaveradi. Charchamaydi. Assalomu alaykum, hurmatli suhbatdoshim, akateziya nima? O'tirgan joyingizda birdaniga turib ketib, yurgingiz kelib ketyaptimi? Mana shu o'tiradi, turib ketaveradi. O'tiradi, turib ketaveradi. Mana shu o'tirgan joydan turib ketaveradi. Ne turasan, o'tir desa, turgim kelyap, tursam yaxshi bo'ladi deydi. Betoqatlik bilan birgalikda o'rnidan turib o'tirgan joydan turib, tikka turib, yurib ketgisi keladigan o'sha simptomning otini akateziya deb aytamiz. Mana qaranglar. Men sizlarga hozir qo'limdan kelgunicha bir stol rasmini chizdim. Va bu stolda bir inson o'tirgan edi deylik. Endi u inson o'rnidan turib yurib ketdi mana. Yurib ketganda uni kayfiyati yomon. Ichi betoqat. Halovat yo'q. O'rnidan turib ketaveradi, yurib ketaveradi. Uxlab ham qo'yadi, ovoz ham chiqarishi mumkin, jag'larini qimillatib tashlashi mumkin, qo'llarini qishitirib tashlash akateziya. Endi o'sha shunaqa g'amga botadi, turadi, o'tiradi g'am, bir xayol keladi, hozir tur deydi, tursang deydi yaxshi bo'ladi. Turadi, yuradi, yaxshi bo'lmaydi, g'am kuchayadi, yana o'tiradi. Turadi, yuradi, g'am kuchayadi, yana o'tiradi. Turadi, yuradi, bitta joyda turadi, g'amni yana his qiladi, yana g'am qiynavoradi, yana joyiga keladi, o'tiradi yo turaveradi. Charchamaydi. Bu holatdan boshqalar charchab ketadi, sen charchadingmi desa, charchashni o'ylamayman, men faqat turgim kelyapti, o'tirgim kelmayapti, o'tirgim kelmayapti, turgim kelyapti. Nimadir meni tur deyapti, tursang yaxshi bo'lasan deyapti. Akateziya. Akateziya bu tipik neuroleptiklarning nojo'ya ta'siri oqibatida paydo bo'lgan dorining yomon oqibatidir. Aksar piramidal buzilishlarni bir turi bu dorili akateziyadir. Mana sizlarga mana shu rasmni ko'rsataylik. Mana qarang. Mana shu inson, mana shu inson, mana o'rtada turibdi inson. Qarang, atrofda qancha uni yarimtalari yuribdi. Yarimtalar. Ya'ni bu inson bo'linib ketdi. Turdi, yurdi, o'tirdi, turdi, yurdi, o'tirdi. Ekstra piramidal buzilishlar buni yana bu akateziya simptomini yana IA simptomi, IA simptomi. Eshak deyiladi. Eshak IA, IA qiladi-ku. O'sha simptomi deb ataladi. Nimaga bu bunday ataladi, men buni bilmayman, ammo o'sha psixiatrlarning orasida akateziya bu IA simptomi deb ataladi. Akateziya degani katsiz, katsiz. Ya'ni o'tirish degan ma'nosidan kelib chiqib, giperkinetik sindromlar turiga kiradi. Bunda mana shu insonni patologik bir joyda o'tira olmasligini davolash uchun ekstrapiramidal buzilishlarni davolovchi terapiyadan foydalanganligimiz ma'qul. Ya'ni o'sha kimdir bunga turdir ekan, hali jini bor ekan, turdir ekan. Chunki bu odamlar aytadiki, men bir narsa turishga undaydi deydi. Turmasam bo'lmaydi, turmasam o'tirmasam bo'lmaydi deydi. Va qaysidir bir tushunmaydigan holatlarda uni jini bor ekan, turdirar ekan, o'tkazmas ekan degan gaplar noto'g'ri. Bu gaplarga berilmang, bu gaplarni inobatga olmang. Akateziya bu o'sha Bolgariyada ham, Hindistonda ham, boshqada ham tipik neuroleptiklarni asorati sifatida bo'lib qolishi mumkin va uni davolash choralarini shifokor bilan psixiatr shifokor bilan birgalikda hal qilsangiz bo'ladi. Imkoni bormi? Bor albatta.
kateziya holatlarida sizlarga bergan maslahatimiz shulardan iborat va sizning yaqiningizdagi psixiatrga murojaat qiling. Zemis Ahmedova, men psixiatr, psixoterapevt, psixologman.